O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024 yil 17-iyuldagi 429-sonli qarori bilan 2022 yil 12 aprel kuni 172-sonli qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalariga ham bir qancha qo'shimchalar va o'zgartirishlar kiritildi. Kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra, yo'l harakati qoidalarining 6-bandida asosiy tushunchalarga izoh keltirib o'tilgan mazkur o'zgartirishlar, ya'ni 429-sonli qaror bilan kiritilgan o'zgartirishlardan oldin ushbu atamalarga ko'ra elektr dvigatel bilan harakatlanadigan skuterlar mopedlarga, shuningdek elektr dvigatel bilan harakatlanadigan elektromototsikllar esa mototsiklga tenglashtirilgandi. Endi esa skuterlar hamda elektromototsikllar alohida atama tushuncha sifatida ajratib olindi va o'z izohiga ega bo'ldi. Elektromototsikl elektr dvigatelining quvvati 4 kilovatt va undan oshadigan, konstruktiv tezligi soatiga 50 km va undan oshadigan yon tirkamasiz yoki yon tirkamali kajavali 2 yoxud 3 4 g'ildirakli transport vositasi. Skuter elektr dvigatelining quvvati 0.125 kilovatt va undan ortiq, lekin 4 kilovattdan oshmaydigan, konstruktiv tezligi soatiga 25 km dan ortiq, biroq 50 km dan oshmaydigan 2 yoki 3 4 g'ildirakli transport vositasi. Xuddi shunday tavsiflarga ega bo'lgan kvadratsikl, tritsikl hamda yo'lning qatnov qismida harakatlanishiga moslashtirilgan boshqa transport vositalari skuterlarga tenglashtirilishi belgilangan. Shuningdek, yo'l harakati qoidalaridagi asosiy tushunchalar qatorida quyidagilarni ham ko'rishingiz mumkin. Gibrid avtomobil, ichki yonuv dvigateli va yoki tashqi elektr manbai orqali zaryadlanuvchi elektr motor yordamida harakatlanuvchi transport vositasi, individual harakatlanish vositalari, dvigatel yoki dvigatellar yordamida odamning individual harakatlanishi uchun mo'ljallangan bir yoki bir nechta g'ildirakli roliklari bo'lgan transport vositasi, misol tariqasida elektrosamokat, elektr skateboardlar, segveylar, unitsikllar, monog'ildirak va boshqa shunga o'xshash vositalar. Demak, poytaxtimiz Toshkent shahri hamda viloyatlar markazlarida juda ham hozirgi vaqtda ko'paygan elektrosamokatlar ham individual harakatlanish vositalari hisoblanadi.